assalomu alaykum hurmatli talabalar darsimiz hayot faoliyati xavfsizligi bugungi mavzumuz yong'in xavfsizligi to'g'risida umumiy ma'lumot rejalarimiz yong'in xavfsizligi to'g'risida umumiy ma'lumotlar yonish alanga chaqnash yong'inning kelib chiqish sabablari yong'inni oldini olish chora tadbirlari ishlab chiqarish bino va inshootlarning yong'inga va portlashga xavfi bo'yicha toifalari o'zbekiston respublikasi qonuni yong'in xavfsizligi to'g'risida qonunchilik palatasi tomonidan 2009 yil 24 to'rtinchi iyunda qabul qilingan senat tomonidan 2009 yil 28 avgustda ma'qullangan davlat yong'in nazorati organlari faoliyatini tashkil etish va amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnoma AB tomonidan 18 yil 11 dekabrda va o'ttiz to'qson yetti sonlii bilan ro'yxatga olingan ichki ishlar vazirining yigirma sakkiz o'n o'n sakkizinchi yil ikki yuz yigirma sakkizinchi sonli buyrug'i bilan tasdiqlangan ichki ishlar vazirining yigirma sakkiz o'n o'n sakkizinchi yil ikki yuz yigirma sakkizinchi sonli davlat yong'in nazorati organlari faoliyatini tashkil etish va amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi buyrug'i ab tomonidan 11, 12, 18 yil 30, 97 sonli ro'yxati bilan ro'yxatga olingan o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining 01, 11, 18 yil 9, 1 sonli aholi xonadonlarida isitish tizimi va yoqilg'i mahsulotlaridan foydalanishda xavfsizlik talablariga rioya etilishini ta'minlash chora tadbirlari to'g'risidagi qarori davlat yong'in xavfsizligi xizmatining yong'in xavfsizligi inspektorlarini shuningdek yong'inlarni o'chirish bo'linmalarining saftorlari tarkibi va xizmatchilarni pul mukofoti bilan taqdirlash tartibi to'g'risidagi nizom o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yigirma yetti nol to'qqiz o'n yettinchi yil yetti yuz yetmish ikkinchi sonli qaroriga ilova o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining o'n bir nol to'qqiz o'n yettinchi yil yetti sonli qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi viloyatlar toshkent shahri shaharlar va tumanlar hokimliklari huzuridagi yong'in xavfsizligi bo'yicha komissiyalar to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qarori qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi viloyatlar toshkent shahri shaharlar va tumanlar hokimliklari huzuridagi yong'in xavfsizligi bo'yicha komissiyalar to'g'risidagi nizom o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining o'n bir yil 708 sonli qaroriga ilova o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining nol ikki yil 688 sonli yong'inlar profilaktikasi kunlarini o'tkazish va yong'in xavfsizligi choralarini kuchaytirish to'g'risidagi qarori o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining nol bir nol sakkiz o'n yettinchi yil besh yuz oltmish oltinchi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining davlat yong'in xavfsizligi xizmati faoliyatini belgilaydigan normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash haqidagi qarori o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi to'g'risidagi nizom o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining nol bir nol yil 566 sonli qaroriga ikkinchi ilova o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining davlat yong'in xavfsizligi xizmati to'g'risidagi nizom Uh, endi 566 sonli qaroriga birinchi ilova o'zbekiston respublikasi prezidentining yigirma yil pq 29.92 sonli ichki ishlar organlari yong'in xavfsizligi bo'limlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori yong'in hurmatli talabalar yaxshi bilamiz odamlarning hayoti va Uh, yoki sog'lig'iga yuridik va jismoniy shaxslarning mol mulkiga shuningdek atrof tabiiy muhitga zarar yetkazadigan nazorat qilib bo'lmaydigan yonishga yong'in deb ataladi yong'in nazorati yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilishning tekshirish va tekshiruv natijalari bo'yicha chora tadbirlar ko'rish maqsadida belgilangan tartibda amalga oshiriladigan faoliyat yong'inlar profilaktikasi yong'inlar kelib chiqishi va ehtimolini istesno etishga va ularni oqibatlarini kamaytirishga qaratilgan ogohlantirish chora tadbirlari majmui yong'in jismlarning yonish tezligi asosan muhitdagi kislorod miqdoriga bog'liq ya'ni kislorod miqdori havoning tarkibida 20% dan yuqori bo'lganda keskin tezlashadi va aksincha o'n to'rt kam bo'lsa yong'in nima bo'larkan suslashadi yonish yonuvchi moddaning havo kislorodi yoki boshqa oksidlovchi -oksidlo modda bilan oksidlanishni tez kechadigan kimyoviy reaksiyasi bo'lib bunda yorug'lik va issiqlik ajraladi yoqilg'ining ko'p qismini tashkil etadigan uglerod to'la yonganda karbonat angidrid hosil bo'ladi agar kislorod yetarli bo'lmasa karbonat angidriddan tashqari yana yonishi mumkin bo'lgan uglerod ikki oksidi ham hosil bo'ladi yonish mumkin bo'lishi uchun yonish tezligi ajralib chiqayotgan issiqlik miqdorining atrofga tarqalayotganda issiqlik miqdoridan ortiq bo'lishini ta'minlashi va yonish doirasida harorat yonuvchi moddaning hamma yangi qismlarini o't olishiga tayyorlanish uchun yetarli bo'lishi kerak yonuvchi suyuqlik alangalanishi uchun uning harorati shunday bo'lishi kerakki sirtidagi havoda yonuvchi suyuqlik bo'g'ining konsentratsiyasi yetarli darajada bo'lsin yog'och yoki toshtemir dastlab qizishi natijasida parchalanib yonuvchi gazlar hosil bo'ladi yong'inning kelib chiqishi uchun uch uç omil bir vaqtning o'zida bir joyda bo'lishi kifoyadir ya'ni yonuvchi modda havo harorati uchqun, alanga mana bu yerda sizlarga ko'rinib turibdiki yonuvchi modda havo harorati uchqun. ana bular birgalikda uchalasi yong'inni keltirib beradi alangalanish mahalliy qizish natijasida yonuvchi uning bug' va gazlarning turg'un yonishi alangalanishga yonuvchi moddaning alanga yoki chog'langan jismga tegishi sabab bo'lishi mumkin chaqnash yonuvchi modda bug'i bilan havo yoki kislorod aralashmasining alangaga elektr uchquniga yoki qizingan jismga tegishi natijasida tez yonib tugashi chaqnashda siqilgan gazlar hosil bo'lmaydi bug'lar alangalanuvchi aralashma hosil qiladigan eng past harorat chaqnash harorati deb ataladi bunda yuqori haroratda qisqa muddatli chaqnash bo'lmasdan yonuvchi modda alangalanib ketishi mumkin diffuz yonish yonuvchi gazlar bilan bug'larning havo bilan aralashmay yong'in sodir bo'lishi diffuziyali yonish deb ataladi yonuvchi gazlar va bug'larning havo bilan aralashgandan keyingi yonish jarayoni kinetik yonish deb ataladi bizlarda ikki xil yonish turlari mavjud diffuz diffuziyali va kinetik yonish ishlab chiqarish korxonalarida yong'in xavfsizligi mana bu yerda slaydlarda ko'rilgan har bitta ishlab chiqarish korxonalarida yong'inlar kelib chiqishi mumkin mana bu jarayonlarda shu korxona ishchilari bilan yong'in xavfsizligi to'g'risida burchaklar mavjud bular bilan tanishtirib borilishi kerak odamlarning hayoti va yong'indan saqlanish xizmatining vazifalari nimalardan iborat odamlarning hayoti va sog'lig'ini yuridik va jismoniy shaxslarning mol mulkini atrof tabiiy muhitni yong'inlardan himoya qilish shuningdek obyektlarda aholi punktlarida hamda boshqa hududlarda yong'in xavfsizligini talab darajasida saqlab turish maqsadida belgilangan tartibda tashkil etilgan boshqaruv organlari kuchlar va vositalar majmui yong'indan saqlanish xizmati ishchilari zimmasiga kiradi ishlab chiqarish binolarini xavfsizlik darajasiga qarab xillarga ajratish bino, içe, bino maksat, soğudur, va inshootlarni yong'in va portlash xavfi bo'yicha guruhlash bino va inshootlarni yonish va portlashga moyillik darajasini aniqlashdan maqsad ularda sodir bo'lajak yong'in va portlashlar oqibatida yuzaga keluvchi buzilishlarni va odamlarga xavfli va dahshatli ta'sirini oldini olishdan iborat bino va inshootlarning yonish va portlashga moyilligi ularning qanday ashyolardan qurilganligiga va ularda mavjud ishlab chiqarish jarayonida ishlatiladigan yani, yoki saqlanadigan yani, xom ashyolarning yonuvchanlik xususiyatlari bilan belgilanadi texnologik loyihalash me'yori va qurilish qoidalari va me'yorlariga binoan sanoat korxonalari va omborlarni yonish va portlash xavfi bo'yicha beshta toifalarga bo'lib o'rganamiz jumladan a b v g va d beshta toifadagi bularning a va b toifalari yonish va portlashga moyil v va g toifalari bo'lsa faqat yonishga xavfli deb hisoblanadi d toifasida esa na yonish na portlash xavfi mavjud emas yong'in va portlashlarning asosiy sabablari yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilmaslik fuqarolarni loqaydligi e'tiborsizligi ko'pincha bolalarning gugurt bilan o'ynashi natijasida kelib chiqadi elektr simlarining nosozligi mana bu 3 ta asosiy sabab yong'in va portlashlarning asosiy sabablariga kelib chiqadi yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilmaslik fuqarolarning loqaydligi e'tiborsizligi elektr simlarining loqaydligi hurmatli fuqarolar <laughs> va aziz yurtdoshlar keyingi paytlarda aholi orasida tabiiy gazdan va gaz uskunalaridan noto'g'ri foydalanish natijasida ko'plab baxtsiz hodisalar va noxush oqibatlar olib kelmoqda soha mutaxassislari tomonidan ushbu hodisalarning kelib chiqish sabablari o'rganilganda aholini gaz asboblaridan foydalanish qoidalariga rioya etmaganligi bu borada malakaga ega emasligi natijasida ayniqsa yosh bolalarning tabiiy va is gazidan zaharlanish hodisalari ro'y berayotganligi kuzatiladi tabiiy va isk gazdan zaharlanish asosan havo haroratining pasayishi kuzatiladigan kuz qish mavsumlarida ro'y berayotganligi sababli ularni oldini olishga qaratilgan targ'ibot tashg'ibot ishlari muhim ahamiyatga egadir yuqoridagilardan kelib chiqib quyidagilar tavsiya etiladi qishki isitish peshlari sozligi tutun mo'rilarning e, tuman gazdagi dudbo'ron va shamollatish tizimini ko'rikdan o'tkazuvchi korxonalar tomonidan tekshirib qo'yilganligi o'zboshimchalik bilan gaz maromlash punktlari va gaz berkitgichlarga tegmang va ularga shikast yetkazmang nostandart va sertifikatsiz gaz isitish asboblarini xarid qilmang va ulardan foydalanmang bino xonadonlardan chiqish eshiklarni har xil narsalar bilan to'sib qo'ymang va qulay ochilishini ta'minlang gaz tarmoqlari va asboblarni tekshiruvdan o'tkazing xonada gaz hidini sezganda elektr asboblarini aslo yoqmang yoqilgan bo'lsa o'chirmang zudlik bilan eshik va derazalarni ochib xonani shamollating va darhol 104 raqamiga qo'ng'iroq qiling gaz jihozlari gaz plita isitish pechlari ustida yuvilgan kiyimlarni quritmang yoqilgan gaz plitalari ustida kiyimlarni quritib yonib ketsa to'satdan afsuslanib yurmang bolalarni uyda yolg'iz qoldirmang va ularni gaz asboblaridan foydalanishga yo'l qo'ymang olov bilan o'ynash xavfli ekanligini bolalaringizga uqtirib turishni unutmang loyiha smeta hujjatlariga asosan o'rnatilgan gaz asboblarini joyini o'zgartirmang loyiha smeta hujjatlariga asosan o'rnatilgan gaz asboblarini joyini o'zgartirganda gaz idorasidagi xodimlar bilan maslahatlashing gaz so'rurg'ich moslamalaridan aslo foydalanish mumkin emas gaz sizib chiqqanda ochiq olov bilan tekshirib ko'rmaslik lozimligi aytilgan endi mana bu yerda ko'ryapsizlar mana bu yerda bolalarga bu narsalardan foydalanish taqiqlangan endi hozir 5 ta toifani ko'rdik ana endi a toifaga nimalar Bog'larning chaqnas harorati 20 28 gradus va undan past bo'lgan juda ko'p suyuqliklar yoki past portlash chegarasi havo hajmiga nisbatan 10% va undan kam bo'lgan yonuvchi gazlar ishlatiladigan ishlab chiqarishlar kiradi bunda portlash xavfi bo'lgan aralashmalar xona hajmining 5% dan ortiq hajmda hosil bo'la olishi shart bu toifaga benzin kalsiy karbit saqlanadigan omborlar kiradi Bunda ishlab chiqarishlarga pichan uni tayyorlanadigan va tashiladigan sexlar tegirmon hamda juvozxonalarni ajratish va tuyish bo'linmalari elektrostansiyalar yoki qozonxonalar qozonxonalarning mazut xo'jaligi ammiak bilan sovutish qurilmalarining apparati va mashina bo'limlari kiradi bu guruhga kiruvchi kimyo sanoatining atseton oltingurgut karbon efir super fosfat va boshqa moddalarni ishlab chiqaruvchi korxonalarni çıkar misol qilib keltirishimiz mumkin b toifaga ham yonish ham portlash xavfi bo'lgan chaqnab yonish harorati yigirma sakkiz gradusdan yuqori bo'lgan yengil alangalanuvchi suyuqlik bug'lari yonuvchi chang va gazlar havodai kislorod bilan suv bilan qo'shilganda xavfli portlovchi aralashma hosil qiluvchi miqdorda bo'lib ular yonganda xonadagi xavfli bosim besh kilo paskaldan yuqori bo'ladi bunga ammiak ishlab chiqarish sanoatini misol qilib ko'rsatishimiz mumkin bunday ishlab chiqarishlar qatoriga yog'och tilish duradgorlik omiqda yem va ozuqa tayyorlash sexlari don saqlanadigan omborlar tegirmonlarning don tozalash bo'limlari zig'ir nasha paxtaga dastlabki ishlov berish sexlari benzinsiz yonilg'i moylash materiallari saqlanadigan omborlar yopiq ko'mir omborlari elektr taqsimlash qurilmalari saqlanadigan omborlar yopiq ko'mir omborlari elektr taqsimlash qurilmalari yoki hajm birligida oltmish kilogram moy bo'lgan viklyuchatell va transformatorlar podstansiyalar kiradi garchi mashinalarda ma'lum miqdorda benzin bo'lsada garajlar ham shu kategoriyada ishlab chiqarishlar jumlasiga kiradi g toifaga yonilg'i shu jumladan gaz yoqiladigan yoki yoqilg'idagi yonmaydigan moddalarga ishlov beriladigan ishlab chiqarishlar kiradi yonmaydigan moddalarga qizdirilgan yoki suyuqlantirilgan holatda ishlov beriladi va bunda nur energiya ajraladi bunday ishlab chiqarishlarga issiqlik elektrostansiyalaridagi qozonxonalar temirchilik korxonalari mashina zallari motor sinas stansiyalari kiradi yuqori yuqorio laboratoriyalar va hajm birligida oltmish kilogramgacha moy bo'lgan apparatni taqsimlash qurilmalari ham shunday ishlab chiqarishlar qatoriga kiradi d toifaga yonmaydigan moddalarga deyarli sovuqlayin ishlov beriladigan ishlab chiqarishlar masalan yonmaydigan suyuqliklar haydaladigan nasos stansiyalari sabzavotlar sut baliq va go'sht mahsulotlariga ishlov berish sexlari biologik yoki texnikaviy usulda isitiladigan issiqxona va parniklar toshni maydalash keramika va sement zavodlari kiradi gaz bilan isitiladigan parnik va issiqxonalar bundan mustasno ular g toifaga taalluqli b toifaga kiradigan ishlab chiqarishlarda suyuq fazasiz yonuvchi gazlar va portlovchi changlar shunday miqdorda ishlatiladiki bunda ular hajmi xona hajmining 5% dan ko'p bo'lgan havo bilan aralashib portlovchi aralashmalar hosil qiladi bunda portlash texnologik jarayon shartlariga ko'ra faqat keyingi yonishsiz sodir bo'ladi bu kate kategoriyaga masalan akkumulyatorlar xonalari vodorodli yoki asetilenli balonlar omborini kiritishimiz mumkin mana bu yerda rasmda ko'ryapsizlar barcha yong'in xavfsizligi xodimlariga nima tushuntirish ishlari olib borilyapti mana bu yerda gaz balonlarini qanday ishlatish usullari nima qilyapti talabalarga tushuntirib berish jarayoni korxona ma'muriyati sog'lom va xavfsiz ish sharoitlarini yaratishlarda ko'zga tutilgan ma'muriyat ishlab chiqarishda xavfsiz texnika vositalarini tatbiq qilish sanitariya gigiyenik sharoitlarni yaratish turli kasbiy kasalliklarni oldini olish choralarini ko'rishlari zarur shu bilan birga ishchi xodimlar o'rtasida texnika xavfsizligi va yong'in xavfsizligi bo'yicha instruktajlar o'tkazib turish ma'muriyatga nima qilinadi yuklatiladi instruktajlar bilan har bitta ma'muriyat nima qilib borishi kerak tanishib borishi kerak bo'ladi mana bu yerda yong'inni o'chirish vositasini bekorga saqflamaslik uchun o't o'chirgichni uçur, uçur, yonayotgan joyida ish holatiga nima qilish kerak o'tkazishimiz kerak endi yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilishimiz kerakligi mana ta'lim muassasalarida bizni masalan barcha o'quv muassasalarimizda ya'ni mana bu yerda yuzaga keladigan holatlar yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilish usullari haqida tushuncha berib o'tdik endi yani yong'in xavfsizligi burchaklari har bitta korxonalarda yong'in xavfsizligi burchaklari mavjud bo'lib bu yerda asosan yong'inning sabablari yong'indan keyingi noxush holatlar va mana bu yerda nima is gazidan zaharlanganda birinchi yordam qanday ko'rsatish kerakligi haqida ko'pincha nima qilib o'tilgan gapirib o'tilgan endi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi fuqarolari tashkilot korxona va muassasalarning rahbarlariga murojaatnomalari bilan chiqildi bunda ob havoning keskin sovib ketishi natijasida gaz hamda elektr isitish moslamalaridan foydalanishga bo'lgan ehtiyoj ortib boradi bunday paytlarda ayrim fuqarolarning ehtiyotsizligi oqibatida ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lishi mumkinligi tushuntirib o'tiladi mazkur hodisalarni oldini olish maqsadida gaz va elektr uskunalaridan hamda isitish moslamalaridan foydalanishda quyidagi yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilish so'raladi Qo'l bola va nosoz gaz va elektr isitish moslamalaridan foydalanmang isitish moslamalaridan foydalanishda ularni ishlab chiqarishga korxonaning tavsiya va yu'ruqnomasi talablariga rioya qiling isitish moslamalari yaqinda yonuvchi buyum va oson alangalanuvchi mahsulotlarni saqlamang gaz uskunalarni ulash tartib qoidalariga rioya qiling mabodo gaz hidini sezsangiz chiroq va uchqun chiqaruvchi moslamalardan aslo foydalanmang darhol xonani shamollating hamda gaz xizmatiga xabar bering isitish pechlari va ularning mo'rilarini sozligiga e'tibor bering ushbu qoidalarga rioya etish bilan siz o'zingiz va yaqinlaringizni hamda uy joyingizni yong'indan asrab qolgan bo'lasiz deyiladi murojaatnomada mana bu murojaatnomaga barcha o'quv korxonalari sanoat korxonalari ishchi xodimlarimiz nima qilishimiz kerak bu murojaatnomaga hammamiz amal qilib borishimiz kerak endi bu yerda ko'pincha nazorat savollarimiz mavjud mana bu yerda aytdik yonish alangalanish chaqmashga ta'rif bering yong'in xavfsizligi to'g'risida o'zbekiston respublikasi qonuni qachon qabul qilingan Difuz yonish deb nimaga aytiladi kinetik yonish deb nimaga aytiladi yonish toifalari haqida ma'lumot berilishi kerak bo'ladi hurmatli talabalar mana shu bilan bugungi ma'ruzamiz yakuniga yetdi sizlardan savollaringiz bo'lsa tushunmagan joylaringiz bo'lsa bemalol nima qilishlaringiz mumkin savol bilan murojaat